अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला ओज फजल मरहमत बिलान एमती और काले अहमदिया दुनिया से ने जमलब खबरदार खिल्द इंद जमान खलीफा से ने इस सफर लार जमात दस्तूर लार व यंगिलिक लार ने इश्तिश उचुन जमात गजेता लार या के यूनर लार ने उजाक खुतश का थोरे खिलमाई दे अक्सिंचा हर bir खबर जूदलिक बिलान ये तो बोरा दे हर bir दस्तूर तमाशा खिलना दे शूनिंग दिक जलसा दस्तूर व अतराफ मुहित थोरसदा बाजिदा तमाशा बीनलार थमानदान दरहाल ओई फिक्रलार व हिस्तुगुलार दस्तूर मबायनदा योक बिल्दर ला दे निमा बोलगंदयम बारछा का मालूम बोलगाने देख जारी खुनलारदा गिरमानियादा जलसा बोलबोत्ते बू जलसा हाकेदा आयरम किशेलार मेंगा योजुब युबारश्ते खोपिंचा थुरले दावलतलारदा के थादबीरलार थोरसदा किशेलार योजशादे आयनक्सा मेन खैर का बोरसम उयरदा के दस्तूरलार थोरसदा ओज गाचा ओई फिक्रलार ने बिल्दिरशादे रंग बरंग हिस्तुगुलार ने इजहार इत्शादे इंसान अल्लाह ताला ने बुंदे नेमत ने अता इथब हजरत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम ने जमात ने यखलत लब खोइश व उन्हें बिरीफगा थिजलिशनिंग ज़ाहिरी मंजरा लारनिंग गोजल वास्ता लारने मुहैया इथगानी उचुन उंगा मक्तावला रहता दे देमक शूनिंग उचुन अल्लाह ताला का शुक्र खिलतशम इसखेरक शू बिलान बिरगा एमटीए खादमलार उलार औरसदा खुंगलेलार व खिदमत चलार हम मौजूद उलार का हम मिन्नतदार चलिक बिल्दरशम इस लाजम उलारनिंग बाजिलार खामरा और थदा बाजिलार दस्तूर ने उजातिश बिलान बंद बाजिलार ऐसा बॉशका इशलार बिलान स्टूडियादा उतरगन खिदमत चलारदन थशकारे अक्सर खादमलार दस्तूर ने थायारलश व उन्हें उजातिश बिलान बंद बोला दे बाजी खादमलार men ish safarga chiqqanimda
men bilan birga bu yerdan borishadi. Ular dasturlarni uzatadigan asbob uskunalarni o'zlari bilan birga olib borishadi. So'ngra qaysi davlatda bu tadbir o'tayotgan bo'lsa, u yerdagi ko'ngilli va xizmatchilar ham aralashib ketadi. Germaniyada ham ko'ngillilar va doimiy ishlovchilar jamoasi mavjud. Ular turli qiziqarli dasturlarni taqdim etishadi. Alloh taolo ularning barchasiga ajr mukofot ato etsin. Odamlar o'z xatlarida ham Alloh taolo MTA xodimlariga o'z fazl marhamatini nozil qilsin deb yozib, ularga minnatdorchilik bildirishadi. Shuningdek, turli bo'limlarda ishlaydigan xizmatchilar mavjud. Ular jalsa salonida ko'ngilli sifatida mehmonlarga kunu tun xizmat qilishadi. Yirik davlatlarda bularning soni minglarga yetdi. Ular ichida erkaklar ham, ayollar ham, qiz bolalar va o'g'il bolalar ham bor. Yosh bolalar va yosh qizaloqlar ham bor. Ular bu davrda faqat Ahmadiya jamoatidagina ko'zga tashlanadigan ruh bilan ishlaydilar. Buning manzarasini bir necha hafta muqaddam Angliya jalsa salonasida ham ko'rgan edik. Xuddi o'sha manzaraning endi Germaniyadagi jalsa salonida ham guvohi bo'ldik. Demak, barcha ishtirok etuvchilar bu ko'ngillilarga minnatdorchilik bildirishlari kerak. Men doimo aytganimdek, ular Alloh taolaning roziligi uchun xoksor bo'lib, shijoat bilan ishlaydilar. Ana shu xodimlarning xizmatlari g'ayri ahmadiy yoki g'ayri musulmon mehmonlar uchun sokin targ'ibot sababchisi bo'ladi. MTAdan namoyish etiladigan jalsa dasturlari haqida kishilar o'z o'y-fikrlarini bildirib turishadi. Bu dasturlardan foyda olib rohatlanayotgan bo'ladilar. Ammo jalsaga ishtirok etgan begonalarning taassurotlari, o'y-fikrlari va xizmatchilarning xizmati to'g'risidagi his-tuyg'ular na jalsa kunlarida ta'riflanadi, na ularni boshqa yo'llar orqali bilib olish mumkin. O'z vazifalaridan tashqari sokin da'vatchi bo'lib ishlayotgan xizmatchilar to'g'risida na MTA xabar beradi, na dasturni taqdim etuvchilar buning haqqini ado eta oladilar. Shuningdek, jalsaga ishtirok etganlar ham mehmonlarga o'z munosabatlari orqali yaxshi taassurotlar o'tkazayotgan bo'ladilar. Mehmonlar bu narsani keyinchalik bayon qilishadi. Demak, jalsa salonining ta'siri va odamlarning taassurotlarini jamoat a'zolari oldida taqdim etish lozim bo'lgani uchun men ularni taqdim etaman. To butun dunyoda yashovchi ahmadiylar ham bilib olsinlarki, jalsa qanday qilib begonalar uchun o'zgacha ijobiy ta'sir o'tkazishga vosita bo'ladi. ishtirok etuvchilar va xizmatchilar shu narsani bilib olsinlarki, ularning munosabatlari sokinlik bilan g'ayri ahmadiy do'stlarni islomning go'zal ta'limotiga yaqinlashtirayotgan bo'ladi. Hozir men bunga tegishli turli mamlakatlardan kelgan mehmonlarning taassurotlarini taqdim etaman, toki jalsaning barakotlaridan iborat bo'lgan bu qismi ham bizning oldimizda aks etsin, hamda Alloh taolaga yanada ko'proq shukr keltirish uchun o'z holatlarimizni yanada yaxshilashga e'tiborimiz qaratilsin.
Qizil Xoch jamiyati xodimi Xolid Meyod ismli arab mehmonimiz bu yil Germaniya jalsasida qatnashdi. U kishi o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: "Men g'ayri musulmon do'stlarimning islomga bildirayotgan e'tirozlarini eshitib, musulmonlarning o'zaro nafrat va janjallari sababli islomni mudofaa qila olmasdim. Bugun bu jalsada sizlarning jamoatingizning ijtimoiy va shaxsiy tinchlik, muhabbat va o'zaro birdamligini ko'rib, hamda a'zolaringizning xalifa uchun bo'lgan mehr muhabbati va itoatkorligini kuzatib, faxrlanib boshim osmonga yetdi. Zero men a'zolari tinchlik sevar va yig'ilishi tartib intizomli bo'lgan bir jamoatni ko'rdim. Men endi to'liq ishonch bilan g'ayri musulmon do'stlarimga sizlarni misol keltirib, islomga nisbatan e'tirozlariga javob qaytara olaman." Yana bir germaniyalik do'stimiz Mashail Fischer jalsaga qatnashdi. U shunday deydi: "Men jalsaga qatnashishimdan oldin gazetada Ahmadiylarning tinchliksevar ekanligini o'qib turdim. Ammo mening qalbimda tinchlikka iddao qiluvchi yana boshqa odamlar ham bor degan o'y paydo bo'lar edi. Endi men shu yerga kelib, o'z ko'zlarim bilan ko'rib oldimki, tinchlikka iddao hamda amaliy mutanosiblik guvohligi faqat bu jalsada topila oladi. Odamlar o'zlari ham bu yerda mehr muhabbat bilan vaqt o'tkazmoqdalar hamda kelgan boshqa kishilarga ham xush kelibsiz deb aytmoqdalar. Shunchalik katta yig'ilishning bu qadar tinch o'tishini ko'rib inson hayratlanadi. Aks holda biror joyda 500 kishi jamlansa ham urushib qolishadi. Men jalsaga qatnashib bu yerdagi tinch atrof muhitini ko'rib, sizlarning tinchlik iddaoingizni tasdiqlayman." Yana bir nemis xonim Marasiyo Gala doimo jamoat bilan aloqada bo'lib turadi. U jalsada bayat dasturini ham ko'rdi. Mehmon o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: "Mening barcha savollarim birma-bir javobini topdi. Endi men yana ko'p vaqt mehmon bo'lib kelmayman. Aksincha o'zim ham bayat qilib jamoatga qo'shilish istagim bor." Janubiy Amerikalik Maria Jose ismli ayol Berlinga tahsil olgani kelgan. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: "Bundan oldin mening islom yoki Ahmadiyat haqida hech qanday xabarim yo'q edi. Paragvaydagi da'vatchining ayoli orqali jamoat haqida bilib, Germaniyada Ahmadiya jamoatining jalsasi bo'lishi to'g'risida xabar topdim. Chunonchi jalsaga qatnashish uchun bu yerga keldim. Bu yerga kelib, shuncha ko'p qavm va millatlarning xilma-xil irqdagi odamlarning birdamlik bilan yashashi hamda har taraflama tinch tatuf atrof muhitini ko'rib, nihoyatda hayratlandim. Barcha kishilar xotirjam, hech kimda xavotir yo'q. Shunday tinch tatuf yig'ilishda ishtirok etish men uchun yangi tajriba bo'ldi. Men Berlinga qaytgach, u yerdagi Ahmadiya masjidi bilan aloqa o'rnatish va uni yanada mustahkamlashni xohlayman. Men sizlar bilan uchrashganimdan keyin qalban xotirjamlikni topdim. Yana Makedoniyadagi ijtimoiy jamg'armada ishlaydigan 3 ayol kelishgan edi. Ulardan biri shunday deydi: "Makedoniyada bizning atrofimizda ko'p musulmonlar yashaydi. Ammo islomning bu turi va uning hamjamiyatlilik manzarasi biz uchun umuman kutilmagan hodisa edi. Biz sizlarning
biz boshqa musulmonlarga jamoatlaringizni tanishtirish his tuyg'usi bilan qaytmoqdamiz. Bu jamoat va uning jalsalari boshqa musulmonlar uchun namunadir. Shunday tinchliksevar ta'lim hamda tartib intizomli jamoat xalqaro miqyosda musulmonlarga vakil bo'lishga loyiqdir. Shu safar biz Birovning taklifiga binoan keldik, ammo keyingi safar biz mehmonlarni birgalashib olib kelamiz. Makedoniyadagi musulmonlarga o'zimiz borib tanishtiramiz. Demak, Alloh taolo targ'ibot uchun ana shunday yo'l ochmoqda. Latviyadan bir nasroniy mehmon Kalar ishtirok etgan edi. U talaba bo'lib dinlar to'g'risida tadqiqot olib borishni yoqtiradi. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: "Men dinga ko'p qiziqaman. Shu sababdan men ta'limotingizni o'qib chiqdim. Endi uning amaldagi ko'rinishining guvohi bo'lmoqdaman. Menga sizlarning ta'limlaringiz va munosabatlaringiz ijobiy va o'ziga jalb etuvchidek ko'rindi. Men jalsaga qatnashgan kishilarda ruhoniy chanqoqlikni sezdim. Endi jalsaga qatnashuvchi Ahmadiylarning ishi shuki, kishi ularda ruhoniy chanqoqlikni sezishadi. Bu chanqoqlik jalsa kunlari bilan chegaralanmay hamda vaqtincha bo'lmay muntazam bo'lishi lozim." Latviyalik Avgustan nomli jurnalist xonim o'z taassurotlarini izoh etib shunday deydi: "Men o'tgan 6 oydan beri islomning turli oqimlariga mansub bir loyiha ustida ishlamoqdaman. Men bu ish uchun Istanbulga borib, u yerdagi turli islomiy oqimlar bilan uchrashdim. Ammo bu yerda Ahmadiya jamoati imomini ko'rib, qalbimdagi holat qanaqaligini bayon qilish uchun mening tilim ojiz. Men u zotdan uchrashuv mobaynida hozirgi vaqtda mullaizm va ekstremizmning muolajasi qanday deb so'ragan edim. U menga shunday savol bergan edi. U zot javoban bu qiyin savolga 2 so'z bilan bu muammoning yakkayu yagona yechimi shuki, to'g'ri ta'lim tarbiya va islomning to'g'ri ta'limoti berilsin deb javob qaytardilar. Mehmon davom etib shunday deydi: "Haqiqatan bu muammolarning yechimi to'g'ri ta'limdadir. To'g'ri ta'limning idrokini bu dorda bizga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy quli ato etdi. Demak, har bir Ahmadiy begonalarning taassurotlariga faxrlanmay, o'zlarining amaliy ahvollarini yaxshilashga harakat qilib turishlari kerak." Latviyadagi Kordova nomli universitet professori Loli Dias xonim jalsaga qatnashib, o'z taassurotlarini shunday bildirdi: "Men hayotimda birinchi marta musulmonlarning shunchalik katta jalsasiga ishtirok etdim. Ahmadiya jamoati imomini birinchi marta yaqindan ko'rganim men uchun quvonchli voqea edi. Uning kayfiyati hayotim mobaynida esimda qoladi. Mening so'zlarim his-tuyg'ularimni ifodalay olmayapti. Bu jamoatning va uning xalifasining boshqa musulmonlardan umuman farqli bo'lishiga ishonaman va men bu farqni o'z ruhimda his qilaman." Jalsaga qatnashgan har bir Ahmadiy unga ijobiy ta'sir o'tkazdi. Joriy yil Bosniyadan 46 kishidan iborat delegatsiya jalsaga ishtirok etdi. Ulardan 18tasi Ahmadiy bo'lib, qolgan 28tasiga targ'ibot ishlari olib borilayotgan edi. Bir norasmiy tashkilotning prezidenti Yasmin ismli bir ayol ham ishtirok etdi. U biroz muddat oldin jamoat bilan tanishgan. U o'z mashinasi bilan 1200 kilometr yo'lni bosib kelgan. O'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: "Jalsaning shunchalik katta tashkiliy ishlarini ko'rib, bular qanday insonlar deb hayron qoldim. Jalsaning barcha tashkiliy ishlarida hech qayerda kamchilik nazarga tashlanmadi.
Demak, bu xizmatchilarning qilayotgan xizmat ta'siridirki, undan begonalar ham ta'sirlanmay qolmaydi. Yana Bo'stoniyalik Najot sohib jalsaga qatnashdi. U Rim jamiyatining atoqli olimi va siyosatchisi sifatida tanilgan bo'lib, Tatala shahrining meri bo'lib ham ishlaydi. U o'z taassurotlarini shunday izhor etdi: jalsaning barcha tashkiliy ishlari nihoyatda go'zal uslubda amalga oshirildi. Men bundan oldin bunaqa tadbirlarga hech qatnashmagandim. Bu jalsa men uchun turli jihatlardan ibrat omuz bo'ldi. Xizmatchilarning samimiyligini ko'rib, ularning iymonlarida mustahkam ekanligini payqadim. Ularning so'zi va amalidagi mutanosiblik buning siridir. Ularda shu narsani paydo qilishga sababchi narsa xilofatdir. Demak, bu kishilar tadbirlarga qatnashganda xilofat to'g'risida ular o'ylagan noto'g'ri tasavvurlar ham barham topadi va ularda mavjud qo'rquv ham yiroqlashadi. Har bir Ahmadiy, har bir xizmatchi bu taassurotlarni doimo qoyim qilib, muhofaza etib tursin. Yana bir g'ayri Ahmadiy Mohir nomli mehmon o'z turmush o'rtog'i bilan o'z yonidan sarflab jalsaga ishtirok etdi. U o'z o'y fikrini shunday bildirdi: bu yerda mehmonlarga qanchalik ko'p e'tibor qaratiladi va qanchalik odamlar mehr muhabbat bilan muomala qilishadi. Men shubhasiz aytamanki, agar bu kishilar bizga yerda uxlashni tavsiya qilsalar va yegani quruq non bersalar ham biz hech shikoyat qilmaymiz. Zero qaysi mehr muhabbatni biz shu yerdan topgan bo'lsak, uning dunyoda qiyosi yo'q. Bosniyadan yana bir Diana ismli mehmon jalsaga qatnashdi. U hamshira bo'lib ishlaydi. Uning biron bir Ahmadiy oila bilan aloqasi mavjud. U o'z turmush o'rtog'i va o'g'li bilan Bosniyadagi tadbirlarda ham ishtirok etadi, yordam ham beradi. Bu mehmon o'z turmush o'rtog'i va ota-onalari bilan birga yo'l xarajatlarini o'z cho'ntagidan to'lab jalsaga qatnashish uchun kelgan. U o'z taassurotlarini shunday deb bildirdi: jalsaning barcha tashkiliy ishlari nihoyatda go'zal uslubda amalga oshirilgan. Bu samimiy xizmatchilarni ko'rib, bu kishilar biz uchun qanchalik qiynalmoqdalar deb o'zimiz hijolat bo'lar edik. Jalsaga qatnashuvchi Amir ismli bir mehmon birinchi marta jalsaga keldi. Jalsaning atrof muhiti unga nihoyatda ijobiy ta'sir o'tkazdi. U o'z o'y fikrini bildirib shunday deydi: men jalsadan qaytgach o'z qalbimdagi kayfiyatni ifodalay olmayman. Bu narsalarni faqat his qilish mumkin. Shuning uchun har bir kishi bu jannat simon jamiyatda biroz kunlarni kechirsin, toki unda haqiqiy jannat to'g'risida ishonch paydo bo'lsin deb xabar beraman. Bizdan muammolar tug'diradigan, o'zaro janjallashadigan, xafagarchiliklarni yuzaga keltiradiganlar bu kishilarning taassurot va o'y fikrlarini eshitib uyalishlari lozim. Ular doimo bir-biri bilan mehr muhabbat va inoqlik bilan muomalada bo'lishlari kerak. Bu yil Bolgariyadan ham 52 kishidan iborat delegatsiya Germaniyadagi jalsaga qatnashish uchun keldi. Ulardan 20tasi Ahmadiy va 38tasi g'ayri Ahmadiy mehmonlar edi. Ular avtobus bilan 30 soatlik yo'lni o'tib Germaniyaga yetib keldilar. Bu delegatsiyada tadbirkorlar, advokatlar, professorlar, talabalar hamda hayotdagi barcha jabhalar bilan aloqador shaxslar bor edi. Esi Navas nomli bir ayol mehmon o'z o'y fikrini shunday bildirdi: men birinchi marta jalsaga qatnashdim. Bolgariyadagi Ahmadiylar orqali jalsa haqida, unda turli millatlar vakillari bir joyda to'planishadi deb ko'p eshitgan edim. Bu jalsada har bir kishi bir-biri bilan nihoyatda hurmat ehtirom bilan uchrashishar edi. Inson agar o'z hayotini o'zgartirmoqchi bo'lsa, u jalsaga kelsin.
Men bu yerda ko'p narsani o'rgandim. Ikki narsani men aytib o'tmoqchiman. Birinchisi shuki, bu yerda Alloh taolo bilan mehr muhabbatda bo'lish o'rgatiladi. Ikkinchisi, bir-biriga hurmat, ehtirom va mehr muhabbatda bo'lish o'rgatiladi. Bolgariya jamoatning ro'yxatga olinishi bekor qilingan mamlakatlardan biri bo'lib, u yerdagi g'ayri ahmadiy ulamolar tomonidan qarshilik avjiga chiqqan. Shu sababli hukumat ham ularning ta'siri ostida. Buning uchun Bolgariya jamoatiga ham duo qilinglar. Alloh taolo u yerda ham jamoat ahvolini yaxshilashtirsin. Jamoatning ro'yxatga olinishi qaytadan tiklansin. Bizga oshkora jamoat targ'iboti hamda jamoat tadbirlarini yurgizishga Alloh taolo qaytadan kuch-quvvat ato etsin. Bolgariya delegatsiyasidagi Fifkovanal ismli mehmon shunday deydi: Men birinchi marta bunday barakali jalsaga qatnashdim. His tuyg'ularimni so'zlar bilan ifodalash qiyin. Men bu yerda shu narsani o'rgandimki, faqat ahmadiy kishilar tinchlikni o'rgatishadi, hurmat qilishadi va dunyoni jannatga aylantirmoqchilar. Bu yerda haqiqatan hayot nuri topiladi. Insonga hayot baxshida etadigan nur topiladi. Men endi umr bo'yi barcha kishilarga aytib turamanki, haqiqiy islom ahmadiyatdir. U dunyoda tinchlikni o'rnatish uchun harakat qilmoqda. Men o'z haqimga duo qilish uchun sizlardan iltimos qilaman. Bu delegatsiyaning Demorov nomli a'zosi shunday deydi: Xalifaning nutqi meni qattiq ta'sirlantirdi. Unda inson bilan mehr muhabbatda bo'lish zikr qilingan edi. Shuningdek, yosh bolalar meni suv bilan ta'minlaganlarida nihoyatda mehr bilan gapirardilar. Menga bu narsa yoqar edi. Qaysi bir qavmning bolalari shunday bo'lsa, uning kelajagi muhofaza qilingandir. Yana bir psixologiya bo'yicha professor bo'lib ishlaydigan Disiliya nomli nasroniy ayol shunday deydi: Men birinchi marta jalsaga qatnashdim. Bu jalsa bir mo'jizadir. Bu yerdagi mehr muhabbat va tinchlik muhayyo etiladi. Men hech bir talash tortishuvni ko'rmadim. Har bir kishi boshqa birovga xizmat qilayotgan edi. Ochiq yuzlilik bilan uchrashar edi. Men parhez taom yeyman. Minglab kishilar orasida meni parhez taom bilan ta'minlab turdilar. Betoblik paytimda darhol dorilar berildi. Hech kim mavqe jihatidan ajratib qo'yilmagan. Hamma barobar edi. Juma xutbasi qattiq ta'sirlantirdi. İnsanlar bilan mehr muhabbat kamchiliklarni bekitish, bir-biriga ko'maklashish, bir-birining xatolarini boshqalar oldida oshkor qilmaslik, aksincha u uchun duo qilish. U hazrat bu ta'limotlarni bayon etdilar. Men koshki edi bugun butun dunyo u zotning ovozini eshitsa deb o'ylanib turdim. Agar dunyo to'g'ri yo'lga tushishini xohlasa, bu ovozlarni eshitishi va u zotning ta'limotlarini tan olishi kerak. Gvineya Basovlik Abu Bakr ismli yigit Portugaliyadagi universitetda jamoat xavfsizligi bo'yicha magistraturada o'qimoqda. U o'z taassurotlarini shunday bildiradi: Men jalsa paytida xavfsizlikni ta'minlash ishlarini ko'rdim. U nihoyatda o'zgacha edi. 40 ming kishidan iborat ommani uddalash, u ham bo'lsa politsiya ko'magisiz. Bu narsa men uchun nihoyatda ajablanarli edi. Shunchalik katta ommani uddalash hukumat uchun ham qiyin bo'lib qoladi. Qandaydir janjal yoki talash tortishuv voqealari yuzaga keladi. Bu yerda jalsa mobaynida men politsiyaning hech bir xodimini ko'rmadim. Bundan qat'iy nazar men hech kimning janjallashayotganini ko'rmadim. Aksincha barcha kishilar mehr muhabbat va inoqlik shijoati bilan to'la ko'rindi. Bu narsa mening qalbimda chuqur iz qoldirdi. Makedoniyadan 65 kishidan iborat delegatsiya ishtirok etdi. Ulardan ko'pchiligi Germaniyagacha taxminan 2000 kilometr yo'lini avtobus bilan 42 soatda o'tib yetib kelishdi. Ular orasida 4 telekanalning 5 jurnalisti hamda 3 telekanal vakillari ham bor edi. Biri Milliy telekanalning jurnalisti edi. Jurnalistlar jalsa mobaynida video tasmaga yozib turdilar.
turli odamlardan intervyu olib bordilar. 28-kuni men bilan ham uchrashuv bor edi. Ular shunday deydilar: biz bu uchrashuvni ham, jalsaning ayrim dasturlarini ham video tasmaga yozdik. Biz bundan hujjatli film tayyorlab namoyish etamiz. Ular orasida 32 ta nasroniy do'st, 23 tasi Ahmadiy va 10 tasi g'ayri Ahmadiylar edi. Ulardan biri oxirgi kuni bayt ham berdi. Makedoniyaning Bervo shahridan Bella Gusta Trincheska ismli advokat jalsaga qatnashdi. U o'z fikrini bildirib shunday deydi: men bu jalsaga birinchi marta qatnashdim. Barcha tashkiliy ishlar ko'ngildagidek bo'lib, hech qanday kamchilik yo'q edi. Xalifaning nutqlari menda chuqur ta'sir qoldirdi. Bu nutqdan islomning haqiqiy ma'nosi tinchlik ekanligi va jangu jadal emasligini bilib oldim. Darhaqiqat islom odamlarga hayotining muhim va asosiy ishlari, ya'ni qanday qilib sog'lom jamiyatni tuzishimizni o'rgatadi. Islom har holda ezgulikning muvaffaqiyat qozonishi va yomonlikning mag'lub bo'lishini o'rgatadi. Qisqasi, haqiqiy ta'lim ana shu. Agar biz bunga amal qilsak, dunyo jangu jadalsiz mehr muhabbat beshigiga aylanadi. Mehmon yana davom etib shunday deydi: xalifa o'z nutqlarida ayollarning haq-huquqlari to'g'risida gapirdilar. Bu nihoyatda go'zal ta'limdir. Ayol zoti bolalarning ta'lim tarbiyasiga mas'ul va bu ishda uning vazifasi nihoyatda muhim. Mehmon ayollarning haq-huquqlarini o'z so'zlari bilan shunday bayon etdi: agar men xulosa qilib aytsam, xalifa janoblari ayol zoti uyaga qarab turadigan va erkak zoti uyani muhofaza qiladigan kishidir deb aytdilar. Men o'ylaymanki, oila boshi va ayol bo'yin ikkovi bir-birisiz yashay olmaydi. Mehmon taassurotlarini davom ettirib shunday deydi: bayt ham menda chuqur ta'sir qoldirdi. Vaqtning xuddi to'xtaganini his qildim. Har tomonda odamlar gavjum bo'lib, ular bu lahzalardan mahrum qolishni istamasdilar. Barcha yo'llar Ahmadiya jamoati imomi mavjud joyiga yetaklar edi. Jalsagoh tashqarisida sahrodek hech kim yo'q edi. Ammo menga ba'zi shikoyatlar kelib tushgan. Germaniyaliklar bu narsa bilan faxrlanmasliklari lozim. Alloh taolo kamchiliklarini bekitib qo'ygan. Tarbiya bo'limi ham bunga e'tibor qaratishi lozim. Kelajakda haqiqatan sahrodek bo'lishi kerak. Zero menga shunday shikoyatlar tushganki, ba'zi odamlar jalsa mobaynida aylanib yurishgan edi. MT ham ularni ko'rsatdi. Haqiqatni ko'rsatgani yaxshi narsa. Biroq jalsa tadbirlari olib borilayotganda ko'proq e'tibor u yoqqa qaratilishi kerak. MT orqali ko'p kishilar kamchiliklarini ham bilib oldilar. Mazkur mehmon o'z taassurotlarini shunday davom ettirdi: jalsa mobaynida men islom haqidagi o'z bilimimni kengaytirdim. So'zlar o'chib qolish ehtimoli bor. Biroq islomning qaysi tasviri ongimda paydo bo'lgan bo'lsa, u doimo qoyim bo'lib turadi. Makedoniyadan bir telekanalning jurnalisti jalsaga qatnashdi. O'z taassurotlarini bildirib shunday dedi: jalsa meni islomning yangi jabhalariga yetakladi. Bir vaqtlar shunday ediki, islom so'zi men uchun harom edi. Endi men islom bilan yangidan tanishdim. Men jurnalist sifatida yangi tushunchaga ega bo'lganim uchun sizlarga minnatdorchilik bildiraman. Bu taassurotlarni men o'zim bilan birga Makedoniyaga olib bormoqdaman. Xalifa bilan uchrashuv ham menda ijobiy taassurot qoldirdi. Islomni agar tushunish kerak bo'lsa, Qur'oni Karimdan to'g'ridan to'g'ri o'rganish lozim. Haqiqiy islomni ba'zilar tomonidan bu kunlarda taqdim etiladigan radikal islom bilan aralashtirmaslik lozim. Men nihoyasida aytmoqchimanki, Ahmadiya jamoati imomining barcha javoblaridan ko'nglim taskin topdi. U zot meni yangi jihatlar va yangi jabhalarga tomon yetakladi. Men islomning haqiqiy tasvirini endi ko'rdim. Yana makedoniyalik telejurnalist Salretskiy janoblari shunday deydi: men bunday majlisga birinchi marta qatnashdim.
Men uchun barcha narsalar yangi edi. Men musulmonlar to'g'risida ko'p narsalar o'rgandim. Jalsada xizmat ko'rsatayotganlar charchamagan ko'rinar edi. Xizmatchilarning charchamaganligi u uchun ajablanarli edi. Mehmon shunday davom etadi. Bu narsa men uchun hayratlanarli ediki, shuncha gavjum kishilar bir joyda bo'lib, har bir kishi o'z ishini amalga oshirar edi. Hech kimga hech qanday muammo bo'lmas edi. Men bu kishilar ichida mavjudligimdan suyundim. Ulardan ba'zilari menga do'st bo'ldi. Do'stlar esa ular boylik hisoblanadi. Men bu jalsadan keyin o'zimni boy-badavlat kabi his qilyapman. Yana Makedoniyadan telejurnalist Rudnin Dilul Uluska shunday deydi. Jurnalist sifatida jalsa biz uchun yangi tajriba bo'ldi. Jurnalistlar uchun xalqaro miqyosda biror bir yangi voqea yoki gap ahamiyatga molik bo'ladi. Men o'zimni baxtli his qilamanki, men bu jalsani bevosita ko'rib, u bilan tanishib chiqdim. Jalsaning barcha tashkiliy ishlari menga o'zgacha ta'sir o'tkazdi. Bu jalsada men islom to'g'risida ko'p narsalarni o'rgandim. Men islomni qabul qilgan yangi kishilardan ham intervyu oldim. Men Makedoniyaga qaytgach, bu video tasmalardan bir hujjatli film tayyorlab, bu xabarni makedoniyaliklarga yetkazaman. Litvadan Avgusti nomli bir mehmon o'z fikrini shunday bildiradi. Men o'zimni uyimda bo'lgandek his qildim. Jamoatingiz dunyoning turli hududlaridan qisqa vaqt uchun bu yerda to'plandi. Har tomonlama vaqfning ruhi ko'rinadi. Menda yod kishi uchun bu hayratlanarli narsa. Bu butunlay yangi dunyodir. Men shu narsadan suyunamanki, men bu yerda turli madaniyatlar, yashash tarzlari, din, yeb-ichish, rasm-rusumlardek ko'p narsalarni kuzatishga fursat topdim. Sizlarning Ahmadiy sifatida har kuni buyuk maqsadingiz uchun qiyinchiliklarga qarshi kurashishingiz va harakat qilishingiz maqtovga loyiqdir. Sizlarning o'y fikringiz, qadriyatlaringiz to'g'ri bo'lib, ularda olim shumullik topladi. Litvalik yana bir mehmon o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi. Jamoatni shu qadar yaqindan ko'rish men uchun xursandchilik boisidir. Zero bundan oldin men musulmonlar to'g'risida hech nima bilmas edim. Bu jalsa orqali men ko'p narsalarni o'rgandim. Endi men yaxshi inson sifatida hayotimni kechira olaman. Bu dinning ta'limotlari yaxshi inson bo'lishimga yordamchi bo'ladi. Shu yerda men bilan o'ta yaxshi muomala qilindi. Demak, begonalar ham o'zlarida o'zgarishni his qilishadi. Bu jalsalar biz Ahmadiylar uchun uyushtiriladi. Biz o'zimizda o'zgartirishlarni paydo qilish uchun naqadar harakat qilishimiz kerak. Mehmon o'z taassurotlarini shunday davom ettirdi. Men o'zimni yakka-yagona mehmon kabi his qildim. Har bir kishi mening xotirjamligim uchun e'tibor qaratar edi. Men bu narsani olqishlayman. Litvadan kelgan yana Angrida ismli mehmon shunday deydi. Men bu tadbirga birinchi bor qatnashdim. Biroq shunchalik katta ommaning ishtiroki men uchun hayratlanarli edi. Bu yerda turli din va madaniyat vakillari to'plangan bo'lib, barchasi bir-biriga yordam berar edi. Ikkinchidan, go'zal uyushtirilishi ham hayratlanarli va ta'sirchan edi. Nutqlarni eshitib, xalifa bilan uchrashib, jamoat to'g'risida yanada ko'proq ma'lumotlar olish ishtiyoqi oshib ketdi. Men kitoblaringizni albatta o'qiyman. Men Ahmadiyya jamoati imomining xitoblarida aytib berilgan gaplarga aql bovar qilishini his qildim. Men uchun yaxshi tajriba bo'ldi. Men keyingi yilgi jalsani kutib qolaman. U Germaniya jamoatiga tavsiya etib shunday deydi. Mening fikrimcha, tanaffus mobaynida turli ko'rgazmalar va dasturlar uyushtirilishi zarur. Ularda odamlarning ko'pchiligi ishtirok etishi uchun ularga ko'proq ma'lumot yetkazish kerak. Shuningdek, Kosovodan ham 18 kishidan iborat bir delegatsiya kelgan edi. Ular orasida bittasi g'ayri Ahmadiy mehmon, qolgan 17tasi Ahmadiy musulmonlar edi. Estoniyalik Laura ismli bir ayol mehmon o'z taassurotini shunday izhor etadi. Men jalsaning uyushtirilishidan qattiq ta'sirlandim.
rahbariyat tomonidan har qanday vaziyat uchun oldindan tayyorgarlik ko'rib qo'yilganga o'xshar edi. Har qanday ehtiyoj va masalaning yechimi mavjud edi. Meni ham bir mehmon sifatida e'zozlashib, har tomonlama menga ko'z quloq bo'ldilar. Men jalsa salonaning umumiy atrof muhitini nihoyatda chiroyli topdim. Jalsaga qatnashganlar tinchliksevar, do'stona munosabatda bo'luvchi va yordam berguvchi kishilar edi. Men jamoat to'g'risida o'z his-tuyg'ularini g'ayrat bilan bildiradigan yaxshi kishilar bilan uchrashganimdan xursandman. Men jalsadagi nutqlarni tingladim. Ahmadiya jamoati imomining xitoblarini eshitib, o'zgacha rohatlandim. Bu xitoblar hozirgi vaziyat to'g'risida edi. Xitoblarning payg'omi nihoyatda ochiq bo'lib, unda yangi o'y-fikr va tushunchalar mavjud edi. Men ularni o'zim bilan birga olib qaytaman. Ahmadiya jamoati imomining yakunlovchi xitobi ko'p narsalarni o'ylashga majbur qiladi. U menda chuqur iz qoldirdi. Bu haqiqatan ta'sirchan tajriba bo'ldi. Albaniyadan 48 kishidan iborat delegatsiya ishtirok etdi. Ulardan 19 tasi Ahmadiy bo'lib, 29 tasi g'ayri Ahmadiy edi. Ular 43 soatlik musofani kesib kelgan edilar. Ular orasida hukumat tomonidan 2 vakil ham kelgan edi. Ulardan bittasi oqimlar bo'yicha davlat qo'mitasining raisi edi. Shuningdek, Vengriyadan ham 20 kishi ishtirok etgan edi. Ulardan 11tasi Ahmadiy, qolgan 9 tasi mehmonlar edi. Agiya Yos nomli xonim jalsaga qatnashdi. U aslida Armanistonlik bo'lib, Vengriyadagi o'z shahri Guyurda xayriya ishlari bilan shug'ullanadigan atoqli kishi bo'lib, Vengriyada Armanlar ozchiligi qo'mitasining vakilidir. Vengriyadagi da'vatchi shunday deydi: jalsaning oxirgi kuni bir oqshom mazkur mehmon o'zi shunday deydi: men minglab erkaklar ichida hech qo'rqmay aylanib yuribman. Bu yerda har bir kishi madaniyatli, tartib intizomga rioya qiluvchi va ayollarga hurmat ehtirom ko'rsatguvchidir. Muhojirlar, xususan musulmonlar, madaniyatsiz va ayollar bilan nomaqbul muomala qilguvchilar deb aytadigan ommaviy axborot vositalari bu yerga kelib, musulmonlarning qay darajada madaniyatli ekanligini ko'rishlari lozim. Bir yosh bola mening oldimga kelib, mendan kim ekanligimni, qayerdan kelganimni so'ramay, nihoyatda mehr bilan menga suv istakonini uzatdi. Men suv ichib bo'lganimdan so'ng orqasidan yana bir bola kelib, mendan bo'sh istakonni oldi. Bu yerda katta-yu kichik barchasi muhabbat elchisidirlar. Jalsaga qatnashganlarning soni unga bildirilganda u shunday dedi: nasroniylar bundan 10 barobar ko'p qatnashishlari kerak. Ular madaniyatli jamiyatda bir-birini qanday hurmat ehtirom qilishini o'rganishlari lozim. Vengriyadan Gebber Thomas ismli mehmon o'z taassurotini quyidagicha bildiradi: qanchalik diniy atrof muhit, tinchlik, insoniylik, birodarchilik bu yerda ko'rinadi va undan foydalanish imkoni topiladi. U dunyoning hech qayerida yo'q. Men Amerikada ham nasroniy ruhoniy sifatida uzoq muddat ishlaganman. Dunyoni ko'p kezganman, ammo bunday atrof muhitni hech qayerda kuzatmaganman. Ahmadiylar o'ta baxtli kishilardir. Ularda rahnamo bor. U Ahmadiylarni sevadi, ularga rahnamolik qiladi. Men bu jalsaga qatnashib, o'z iymonimni mustahkamlanganini his etdim. Jamoatingiz kun sayin ko'paymoqda, biz nasroniylar esa kun sayin kamaymoqdamiz. Bizning cherkovlarimiz bo'shamoqda. Men Ahmadiya jamoati imomidan xuddi shu savolni so'raganimda, u zot dunyo parastlik avj olmoqda, ruhaniyat esa azoymoqda. Shu sababdan bu vaziyat yuzaga chiqmoqda deb javob qaytardilar. Biz odamlarga bizning bir egamiz bor. Biz uni tan olganimizdagina dunyoda tinchlik o'rnatiladi deb xabar qilishimiz kerak. Mening bu so'zlarimni u kishi takrorlab qo'ydi. Yana suriyalik Akram Dumani ismli do'stimiz shunday deydi: men jamoat bilan deyarli bir oy oldin tanishdim. Ahmadiylarning bir majlisiga qatnashib, u yerda birinchi marta Ahmadiya jamoati to'g'risida eshitgandim. So'ngra men o'z oilam bilan jalsaga qatnashish uchun keldim.
Bu odamlar juda yaxshi va o'ta mehmon do'st, jamoat aqidalari haqida nihoyatda mehr shafqat bilan gapirishadi. Shuncha katta ommaning bu yerda yig'ilishidan qat'iy nazar 3 kun mobaynida hech talash tortishuv bo'lmagan. Hattoki hajda ham ba'zida kishilar o'zaro urushib qolishadi. Ammo bu yerda men birovning bir-biri bilan baland ovoz bilan gaplashayotganini ham ko'rmadim. Bu narsani men mo'jiza deb o'ylayman. Yana bir narsani mo'jiza deb hisoblaymanki, Ahmadiy mehmon ayollarga birodarchilik hamda hurmat ehtirom ko'zi bilan qaraydilar. Hatto mening ayolim ham menga birov yomon ko'z bilan qarayotganini ko'rmadim deb aytib berdi. Yana bir Usama Abu Muhammad Halbiy ismli mehmon shunday deydi: jalsada shunchalik ko'p sondagi kishilar bo'lishiga qaramay yaxshi uyushtirilgan edi. Tinchlikni saqlash uchun barcha ish-choralar ko'rilgan edi. Ko'p son bo'lishiga qaramay xizmatchilarning xizmati maqtovga loyiq edi. Ahmadiy birodarlarimiz taomlanish va turar joy borasida juda yaxshi uslubda xizmat qildilar. Bu narsa aniqki, ularning so'zlari va amallarida boshqa islomiy firqalarda yo'qolib ketgan haqqoniylik ko'rinadi. Men Ahmadiy emasman, biroq sizlarning barcha ishlaringizni maqtamay qo'ya olmayman. Polshada yashaydigan bir suriyalik do'stimiz Mahmud shunday deydi: Ahmadiya jamoati imomining xitobini eshitib, mening qalbim xursandchilik his-tuyg'ulari bilan to'lib ketdi. U zot o'zlarining faqat bitta xitoblarida dunyoning barcha muammolari yechimini aytib berdilar. Shuning uchun men o'zimning musulmon ekanligimdan faxrlana boshladim. Buy Megar ismli mehmon shunday deydi: Ahmadiya jamoati imomi bir-birini tushunish, bir-biri bilan fikr almashish to'g'risida gapirdilar. Bugun dunyoning bunga ehtiyoji bor. U hazratining so'zlari meni dunyoning hozirgi vaziyati to'g'risida bosh qotirishga majbur qildi. U zot Qur'on oyatlarini keltirib, islomning terror din emasligini isbotlab berdilar. Shuningdek, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'z dushmanlarini ham kechiradigan zot ekanligini aytib berdilar. Xalifa nutqini eshitib, islomning mehr muhabbat dini ekanligini birinchi marta his qildim. Islom hech ham ommaviy axborot vositalari talqin qilayotganidek emas. Germaniyada o'tgan 2-3 yildan beri bayat qilish tadbiri o'tkazilmoqda. Bu yil jalsaga qatnashgan 11 ta davlatga mansub 33 kishi bayat qilishga kuch-quvvat topdi. Shular jumlasidan Albaniya, Gambiya, G'ona, Germaniya, Iroq, Yaman, Marokash, Falastin, Suriya, Turkiya va Litvadir. Namis Abduljalil xonim Estoniyadan ishtirok etib, bayat qilish imkoniyatiga ham ega bo'ldi. U o'z taassurotlarini shunday bildirdi: Men falastinlik bo'lib, estoniyalik yigitga turmushga chiqqanman. Men ikkinchi bora jalsaga qatnashdim. Birinchi marta qatnashganimdan so'ng jamoat haqida ko'pgina shak-shubalar bilan birga qaytgan edim. Ammo bu safar jalsa mobaynida Alloh taolo menga to'g'ri yo'lga hidoyat bersin. Agar Ahmadiya jamoati to'g'ri yo'l bo'lsa va hayot kechirishning to'g'ri yo'l-yo'rig'i bo'lsa, unda Alloh taolo o'zi menga hidoyat bersin deb ko'p duo qildim. Chunonchi keyingi kuni bayat qilib oldim. Alloh taolo menga xotirjamlik ato etdi. Men o'zimni baxtli hisoblayman. Zero ko'p kishilar mening jalsaga qatnashishim va Ahmadiy bo'lishim uchun duo qildilar. O'tgan yili men jalsadagi barcha nutqlarni eshita olmagandim, ammo joriy yil barchasini diqqat bilan tingladim. Natijada Alloh taolo mening qalbimda bu jamoatning haqqoniylik ishonchini joyladi. Chunonchi men bayat qilib oldim. Men bu yerda ayollarda ko'rgan birodarlik shijoatini hech qayerda ko'rmaganman. Men turli davlatlardan kelgan ayollar bilan aloqa o'rnatdim. Ehtimol men ular bilan qayta uchrasha olmasman, biroq ularni doimo o'z duolarimda eslab turaman. Men ishonamanki, mening Ahmadiy bo'lishim va bu jamoat bilan uchrashishim buning barchasi Alloh taolaning roziligi bilan yuz bergan. Men jalsa haqida biroz taassurotlarni taqdim etdim. Alloh taolaning fazl marhamati bilan jalsa ko'plab kishilarning qalblarini ochadi, ko'plab kishilarning shak-shubhalariga barham beradi, islomning haqiqiy tasvirini ular oldiga taqdim etadi. Alloh taolo bu barakotlarni doimo ko'paytirib ketaversin.
ommaviy axborot vositalarida yoritilish jihatidan jalsaning birinchi kuni juma namozidan keyin men bilan matbuot anjumani o'tkazildi. Unda milliy hamda xalqaro axborot vosita vakillari ishtirok etdi. Xalqaro axborot vositalarida Italiya, Makedoniya, Avstriya, Braziliya va Belgiya telekanali va gazetalari vakillari bor edi. Milliy miqyosda Germaniyaning 4 telekanali, 3 ta bosma axborot vositalari vakillari bor edi. Mahalliy miqyosda bir NTV, bir radio va 4 bosma axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Umuman Germaniyada jalsa salonaning uchala kuni ham yoritildi. Hisobot bo'yicha 5 telekanal, 3 radio kanal, 61 gazeta va boshqa bosma axborot vositalari orqali 59 million 200 ming kishiga payg'am yetdi. Bundan tashqari xalqaro ommaviy axborot vositalari vakillari aytishi bo'yicha keyingi haftagacha 41 million 300 mingdan ko'p kishilarga payg'am yetib boradi. Shuningdek, Al-Islom veb-saytiga Germaniya jalsa faoliyati Germaniyadagi MTS studiyasi yordamida yuklab turilgan. Markaziy matbuot va axborot idorasi tomonidan press relizlar ham yuklatilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda ham jalsa to'g'risida 32 ta xabar nashr etildi. Uni 420 ming kishi ko'rib chiqdi. 36 ming kishi ularni yoqtirib, o'y-fikrlarini ham bildirishdi. Shuningdek, Twitterda ham jalsalar haqida tweet qilingan. Uni 536 ming kishi ko'rib chiqib, 5800 kishi qayta tweet qildi. Bu jalsa haqidagi odamlarning taassurotlari edi. Ba'zi kamchiliklar ham yuz bergan. Ularni men qisqacha aytib beraman. Men aytib o'tganimdek, kishilar tashqarida kezib yurdilar. Kelgusida dasturlar mobaynida odamlar tashqarida kezib yurmasliklari uchun tarbiyaviy bo'lim faol bo'lsin. Ovozni yetkazish tizimi ham birinchi kuni juma namozi paytida yaxshi emas edi. Ba'zi texnik muammolar bor edi, biroq keyinchalik biroz o'nglandi. Germaniya jamoati bunga e'tibor qaratish kerak. Tarjima uchun apparatlarda ham shovqin eshitilib turdi degan shikoyat ham bor. Buni ham tuzatish kerak. Bu safar odamlarning soni ham kutilganidan ko'proq edi. Shuning uchun taxminan 400 kishiga matros yetishmadi. Mayli, hech qisi yo'q. Biroq Germaniya jamoati kelgusida buni loyihalashtirishi kerak. Ayrim kishilarning aytishicha, jalsagohida tartib intizomda ham kamchilik bor edi. Jamoat bunga ham e'tibor qaratishi lozim. Bunga bitta sabab shu ham bo'lishi mumkinki, saroyni sovutadigan tizimda texnik nosozlik yuz berdi. Shu sababdan saroy ichida issiq havo ziyoda bo'ldi. Ammo Angliyadagi jalsada ham odamlar chodirda o'tirishadi-ku. Havo ham issiqroq bo'ladi. Bunga qaramay ular o'tiraveradilar. Shuning uchun ham hech qanday bahona emas, ma'muriyat hamda tarbiyaviy bo'lim bunga e'tibor qaratishlari lozim. Yil bo'yi Ahmadiylarning e'tiborini bunga qaratib turishlari kerak. Nima bo'lsa ham, qanaqa kamchiliklar yuz bergan bo'lsa, men ularga yozib yuborib qo'ydim. Ular o'zlari uni qaytadan ko'rib chiqishsin. Ularni yaxshilashga harakat qilsinlar. Taom to'g'risida ham shikoyatlar tushib turgan. Mayli, birinchi kuni odamlarning soniga yarasha taom tayyorlana olinmadi. Ammo keyingi kuni yaxshilanishi kerak edi. Ko'pincha asosiy taom tugab, oxirida favqulodda vaziyat uchun no'xat pishiriladi. O'sha pishirilib turildi. Ko'p kishilarga o'sha taom bo'lib turdi. Ma'muriyat bunga e'tibor qaratib, yaxshi rejalashtirishi lozim. Alloh taolo barcha xizmatchilarga kuch-quvvat bersinki, ular keyingi yil buni yanada yaxshilay olsinlar. Bu ish safarim mobaynida bir masjidni ochish imkoniga ega bo'ldim. Alloh taolaning fazl marhamati bilan undan ham mehmonlar ijobiy ta'sir olishdi. Ular bu islom Germaniyada yoyilishi kerak deb ochiq-oydin aytib berdilar. Bu tadbir ham yaxshi yoritib berildi. 2 telekanal va 2 gazetaning vakillari kelgan edi. Ular orqali ushbu masjid tadbiri va islom payg'omi 1 million 650 ming kishiga yetib bordi.
alloh taolo germaniya jamoatiga kuch quvvat bersin ki ular islom payg'amini ko'proq yetkazguvchi bo'lsinlar, jamoatning hozirgi tanishtiruvini yanada kengaytirsinlar. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.